Kınatari şad seda bitti marjan Uzbeki. 580 yil bo'ladi Navoiy saytida bugun tug'ilib kelganlaridan ki o'zlaridan ko'p bolasi qoldirilgan, ya'ni o'zbek tiliga ya'ni boy farhangi ega deb ko'pinchalar biladi. Birta asli nimasi shuki, kitob yo'q edi o'zbek tiliga. Ya'ni shu yaqinlarda bir 2 yil uchinda arasiga ko'p bola o'zbek tilida kitoblar chop bo'lgan, mana shunaqa e'tiborlar olinib, bular ma'rifi bo'lgandi. Endi shoirlarimiz ham talash qilib kelmoqda. Inshaalloh umidim bor, bundan baqi ko'proq tanib qolsalar, o'sha tanimagan kishilar tanib ham qolsa. Nima niyoz bor? Yani niyoz ko'proq ki mana shu ijod asarlar ki bo'ldi Bobur Soyibdan Navoiy Soyib boy qaro va boshqa shoirlarimiz buyuklarimiz o'tgan o'shalarni kitob ko'proq chop bo'lsa, mardinni dastrasiga kitobxonalarga qaror topsa va o'zbek adabiyotiga ki uni o'zbek sohasida bizlar o'zbekmiz. Bo'l o'zbek sohasida borsangiz bir butun kitobxona topmaysiz. Alisher Navoiyni borasiga ma'lumotim yo'qdir. Bir kun bir mahfilga yedik, kasi bir she'rda aytdi, men so'radim bir she'r kimdandi. Aytdilarki, she'r Alisher Navoiydandir, u shoir o'tgan, o'zbeklarda shoir edi, bir zamonga o'tib ketgandilar. Boz men bu she'rni o'rganib oldim. She'r ham shu qismga edi, she'rni hifz qildim. Ay Navoiy ajoyib xalqni ko'rdim, betamiz. Suv keltirgan xorazor, ko'za sindirgan aziz. Amir Alisher Navoiyni ota buvamiz qista qilardi. Hamma tanimaymizki, Amir Alisher Navoiy bir shoir o'tgan ekan o'sha zamonaviy qadimga. Hamma tanimaymizki, bu qardan qaysi viloyat Afg'onistondan biladi. Hamma o'zbek o'tgan ekan. Amir Alisher Navoiy inson haqlariga yuqori baho bergan. Va hatto Navoiy g'anilarning qashshoq insonlarga va shunga o'xshash muhit atrofga befarq yondoshganlar uchun odami erson demogil odami oni kim yo'q xal hamindan g'ami menimcha necha bo'lini o'ziga toshib